oltmish to'qqizinchi test eritmalar o'zbekcha to'plamda oltmish yettinchi test ruscha to'plamga to'g'ri keladi bir yuz oltmish gram besh foizli metall gidroksid eritmasiga metal oksidi qo'shilganda eritmaning massasi ikki yarim marta massa ulush o'n to'qqiz olti marta ortgan dastlabki eritmadagi metal ionlari miqdorini hisoblang ionlari miqdorini molda hisoblang hop metal oksidi eritmaga qo'shilsa suv bilan reaksiyaga kirishib Metal gidroksidini hosil qiladi metal gidroksidini hosil qiladi va natijada eritmani massulushi oshadi agar massa 2,5 marta oshgan bo'lsa dastlab 160 yuz bo'lgan eritma 2,5 ga ko'paytirsam 400 yuz gram bo'lishi kerak va bu 100% umumiy eritma bo'ladi endi dastlab 160 yuz bo'lgan eritma 100% bo'lsa ichidagi 5% metal gidroksidni massasini hisoblab olsak bo'ladi bunda 8 gramm chiqadi dastlab 8 gramm metal gidroksidi bo'lgan keyin eritma to'rt yuz bo'lgan va 400 yuz gramm eritmani ichida endi 5 ni ko'paytirishim kerak o'n ga. 5 ni ko'paytirishim kerak o'n to'qqizu oltiga bunda demak chiqish kerak to'qson sakkiz massa to'qson no, sakkiz foiz endi to'rt yuzni to'qson sakkiz foizini hisoblasham hisoblasam ah, bunda chiqadi demak uch yuzi to'qson ikki gramm chiqadi uch yuz to'qson ikki gramm bo'lgan dastlab sakkiz gramm bor edi uch yuz to'qson ikki gramm bo'ldi endi sakkizni ayiradigan bo'lsam bu yerda hosil bo'lgan massa bo'ladi ho'p dastlabki eritmadagi metall molini hisoblang deyapti uch yuz to'qson ikkidan sakkizni ayiradigan bo'lsam qoladi uch yuzi demak sakson to'rt uch yuz sakson to'rt gramm bu hosil bo'lgan mana bu metall gidroksidi bo'lgan uch yuz sakson to'rt demak dastlab a bir yuz oltmish gramm edi keyin to'rt yuz gramm bo'ldi metall oksid qo'shilgandan keyin bir yuz oltmishdi ayiradigan bo'lsam agar bu yerdan chiqadi ikki yuz qirq ya'ni bu metall oksidini massasi bo'ldi ikki yuz qirq metal oksidi ikki yuz qirq edi va hosil bo'lgan metall gidroksidi uch yuz sakson to'rt demak ikkalasini massasi farqi bir yuz qirq to'rtga teng bir yuz qirq to'rt bu suv bo'ladi ya'ni metallokisga su suv qo'shilsa gidroksid hosil bo'ladi va suv bir moyliga bir mol ta'sirlashadi endi bir yuz qirq to'rt gramm suvni molini hisoblasak bo'ladi o'n sakkizga bo'lsam bir yuz qirq to'rtni suvni moyli kelib chiqadi ho'p endi bu yerdan sakkiz mol suv chiqadi endi bir moyliga bir mol barmoly reaksiyaga kirishsa sakkiz mol suvga sakkiz mol metallokis reaksiyaga kirishadi 240 yuz qirq metall oksid 8 mol bo'ladigan bo'lsa 1 molni hisoblasam 30 gramm bo'ladi 30 gramm bu litiy oksidi 30 gramm massasi ya'ni 30 dan 16 ni ayirsam 14 qoladi, 14 ni 2 ga bo'lsam 7 bu litiyga to'g'ri keladi endi dastlab eritmada litiy oksidi bo'lgan bu 30 bo'lsa dastlab 8 gramm bo'lgan massasi demak moli 8 taqsim o'ttiz bo'lishi kerak endi buni qisqartiradigan bo'lsak ikkalasini ham qisqartirsam sakkizga qisqarmaydi ikkalasi ham bu o'ttiz oksidni moyli manga kerak gidroksidni moyli demak litiy gidroksidini massasi o'n yettiga yetti yigirma to'rtga teng yigirma to'rtga teng demak